Распаковка чик. Oriflame kompaniyadan bizaga ajoyib sovg'amiz keldi. Ura! Har bitta ayolni orzusi, man o'ylayman, oshxonasini chiroyli buyumlar bilan to'ldirish va Oriflame'da bunaqa imkoniyat bor, azizlarim. Hatto siz yosh bolali bo'lasizmi, yosh bolangiz bilan ham bu ishni qila olasiz. Mana Shahriddin bilan hozir sizlarga распаковка qilib beramiz kastryulyamizni. To'xta, bolam. Mana. Ol, shu коробка saniki. Mana, коробка saniki endi. Buni qaraylik chiroyligini. Mana Berlinger House brendi ostidagi. Voy, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas, o'rtoqlar. Buni qaranglar, sifatini, yaltirab turibdi. Qo'lga ushlashga удобный. Mana yumshoqqina ekan. Mana bu joyda ham kastryulyada odatda bunaqa nima deydi, о чем qilib oladigan joyi bo'lmasdi. A bu kastryulkamizda esa mana shunaqa sifatli tarafi bor ekan. Mana hammanglarga tavsiya qilaman. Imkoniyat bor. Bu katalogda rekruting aksiyasiga qo'yilgan. Marhamat, hammanglar rekrut qilinglar va sovg'aga ega bo'linglar.